Yechim obyektivda mana shunaqa ko'p profilli chiqadi. Shularga zo'r yechim bor, qaranglar. Hop, mana bu oddiy agraf, bozorda sotiladigan. Buni chekkaga surib turamizda, mana bunaqa отход lar bormi? Отход ni olasizlarda, agraf yasab yuborasizlar. Mana bunaqa qilib profilga tiqmaysizlar. Mana buni потолок ga qotirib, tagidagi karkasingiz bundoq turmaydi. Bunaqa qilmanglar, уровень ga kelmasa qiynalasizlar bekor o'zingiz. Buni boshqacharoq yo'li bor. Mana bunaqa yasab olasizlar. Tepani bukasizlar, потолок ga qotishi uchun потолок ga qotadi. И tagidan joy kiradi. U qanaqa kiradi? Mana bundoq. Mana bundoq bo'ladi. Shunda mana bu yerga gipsokarton bundoq qotirilsa, mana bu уровень ni bemalol ichkariga surib, xohlagan joylardan qotirib olsanglar bo'ladi. Mana qulog'i chiqib turadi, tushirib chiqarib, ipga to'g'irlab qotirsanglar bo'ladi. Agar u profilinglar ortib qolayotgan bo'lsa, mana bunaqa yasab olasizlar. Mana bu yerdan обязательно 6 santimetr qilinglar. Profilda ishlayotgan bo'lsanglar, mana bunga moslab. Agar reyka bo'lsa, 4 santimetr qilinglar. Bo'ldi, ana turaveradi потолок da u yog'i, bu yog'i bu yoqqa tushadi. Kimga yoqqan bo'lsa, ulashib qo'yinglar birodarlar bilan.